Assalamu alaykum arkadaşlar. Bir kişi hiç narsa qila olmaydi da mana Xalilov rahmat boringizga shukr. Azar tabiga kelyapti oldimda. Davay, let's go. Abro ham yo'q. Solazon. Birinchi variant. Avizning ayog'ini suyasin 10 marta. Avizning ayog'ini suyasin. Mana ishning nomini aytsam. Al, ikkinchi variant. Aviz sizning ayog'ini suyadi 10 rat. Al, uchinchi variant. Boşma, Boşma. Ya tushunbaysan, qarasa qashibotgan. Tushunib bersin so'zlaringdan. Har tunda. Qachon esingdan chiqdimi, bezit otilib suv ichganing? Yo'q, har tunda sador. Ishonish bor-yam. Men ko'chadaman, meni o'zimga shart ber, nimaga birodar aralashtiryapsan? Tapusim. Birinchi variant. Ofitsiantga borasin ichyaqtin. Ayo, sizmi bor. Al. Aziz. Al, ikkinchi variant. Aziz. Al, ishonish bor-yam. Mana ishni ses kishini turib, artga borib ses. Bidesin qara, birinchi variant ana shkap bor go, son yetigini ashasida basimni kirgizasin. Sosin risk jabasin, tushunding ba? 10 marta qat-qat jabasin. Ikkinchi variant son yetigini sindirasin. Aziz. Ha. Ishonish bor-yam. Shartini bir round qilib ber hozir. Jamon joyda o'tiribman, netoda. May. Qilib ber, ikkita shart qilib ber, bitta shart qilib ber. Yoq. Bitta shart jigarim, nima u bitta shart? Men uyga borib olay, ko'rsam. Hasan. Ha. Sar to'rtin jivaniyasini ana bersin, Aziz. Bajarib beradi bir round. Bir round bajarib beradi. Qalay sonda. Aziz Sador aytadi, jivani ismim dedi. Aziz berdi, Aziz. Ingebi. Bidesin. Bidesin qara Aziz. Bidesin. Anu qara. Ko'kragingdagi to'pki anu haromini, to'pki. To'pki haromini to'p kelmasang o'yin bo'lmaydi, to'pki. To'pki harom. Oldimiz qaqni tomon. Osh, chiqib ketgan olar. Ya. Endi o'zingdan ani chiqaraman, harom. Nima deyapsan? Sen istiyanan birinci. Yok. Ularda toğup diye. İstiyanan birinci. Ularda toğup diye kegin isteyim mi? Bana. Kara. Aziz. Oynayımız. Aziz. Geldi bana. İki olma. Aziz. Oynayımız. Aziz. Aziz. Kötü izliyor hemen. Aziz. Bar iste. İstiyiz mi? Bana şartta oynayımız. Aziz. Bar iste. Jınıma kimi. Gapim deyish. O'g'lim, xuyot qilma otinga. Harromi, tiling chiqib qoldimi? Kecha dadada yubording. Benzin nasosdan bo'lgan xaromi. Qarang. Barasinda mayga basing chuvasin. Siz shartingizni qarang. Siz shartingizni qilib beraman. Mana mayli. Biz ikkovimiz qolganlarni aralashtirmang. Ular chaqirsiz keyin qilib beraman. Bo'ldi. Qanday deb chiqaman beki? Sig'maymanmi men? Jinni. Yasin, o'zing kir ishni basing dalaga chiqar. Дұрыс там істет ал бойып. Давай, баста. Ой, басыңды шығар.
Başımda çıkarsam kendi uğramam ben hazır. Bit de bidesin kara. Bidesin kara. Na iki, na basın var o basın. So basın, na iki esik jandan kiyip kısu gerek tüsündün ba? Sen iki kolunu bir tutsam al. Dinle. Atasın. Kendi kalem. Ya Hasan, ana Furkan, bilet basma men işi, bilet belli olup basma men. Со там кеттик ба? 2 2. Ой, шиш, алынып қаласың, малсың ба сен, ой. Ой, алынбайсың, тампо. Хуни. Не болашыну? Жоқ, мен айтам, простой батл, простой на желание.